O'zi yechib bol. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha, aqllilik qilasan manga yag'i. Qochma bu yoqqa kel. Ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani, yurchi, qani. Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldida. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedida. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kiyinma bo'ladi? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsat. Ey, mollaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi, dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti u. Podaringni. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytganman kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Seni kulchani yopib qo'yaman. Onam ko'rmayaptilarmi? Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ki bu yoqqalik. Ma, bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issichasan shuni. Yemata. Shuni oldirganing. Men senga nima degandim? Folboks bu. Yaxshilikchaki, agar ushlab olsam, putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajarangga la'nat seni. Yiqilmay ursin. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? Bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? Bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mashiqiy. Hozir yo'q edi ana shu. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana bunday qilib ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin, bizaga ham qol. Ma. Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma, aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Bilan ye. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Onasini emadi hozir, tor. Hay, o'zi yechilib ketibdi-da. Bitta buzog'ni eplolmaydi. Ho'kiz. Aka, tezroq, tezroq, hay. O'ngga, o'ngga. Hozir aravaga bir narsa bo'ladi, keyin men senlarni bir narsa qilaman. Ey, yana ozgina bura. Bo'ldimi? Ha, pishilyapti. Ha, to'xta. Orqaga. Orqaga qayta. Hozir. Oyna uzoqroq ushlab sig'mayapsan-da. Ona, mana bu o'g'lingizga qarang. Menga qaralaring. Tog'angni o'g'li keldi, birga o'ynalaring, go'shtingni yemasdan bo'ptimi? Qo'shil bacham. Qalaysizlar? Kiya. Qo'yasan? Mana. Ana. Bu Sen bilan qilmayapti. Ketdik. Tomiringdan oqadi sadoqat, vafo qoni. Dangasa, dangasa, turishini qara buni. Qiyinmi? Qiyinmi shu? Aralashmang, o'zim qilyapman-ku mana. Do'ng'illama, gap qaytarma, tiling kesib olaman. Hozir ishlaydi bu. Ketdik, xolamdan sartaroshga deb pul olamiz, kampirxonaga ketamiz. Bor, so'ra, qani, so'ra. Ana, sartaroshga pul ekalon bo'ldi-da. Kerak emas sizlarga. Bu yoqqa yurda, sen pomchik eshib yursam, sen mana bu yerda. Mana u nima palas? Men bilmayman, men qilganim yo'q uni. Kim qildi unda? Qo'shni kelib supurib ketmagandi shuni tagiga. Ona, man katta bo'lsam sizga Xonsaroydan uy olib beraman. Voy bola. Nimani sindirding? Qizil piyolachani. Nimaga sindirasan piyolani kuchuk? Zaldor usta sud bekor ishdida bu. Ye, devona. Ana bu tepdi. Debdi. Bu yoqqa kel! Yoshlik sani o'ylamagan kim. Zo'r a? Man kecha saskasi ham bor. Zivonak bo'ldi. Sanlarga alohida taklifnoma kerakmi? Yo'q. A, tovar bo'lmasa. Mavzu: Movarounnahrda shayboniylar Endi yozadi, ma. Rahmat. Adilishi. Tur, burdok. Mana, ustoz. Bor yo'qol, joyingga o'tir. Uyga vazifa qildingmi? Mani familiyam jurnalni oxiriga manga kelgancha tanaffus bo'lib ketadi. Bugun uyga vazifani so'rash jurnalida oxiridan boshlaymiz. Nimaga qilmading? Nima qilgandim, ustoz, daftarim uyga qolib ketdi-da. Nimaga shiming qolib ketmadi? Nimaga ko'ylaging qolib ketmadi? Nimaga o'zing qolib ketmading? Ana, gerbari yasab ketdi. Mana, o'rganinglar. O'tir, 5. Rahmat, Молодец. Al. Menga ham ber, kam qolgan o'zi. Gaplashma! Amir Temur qachon tug'ilganini sen ayt. 1539. O'tirlaring. Zivonak o'qituvchilar uchun. Keyingi soat 7 ekan, qizlar, chiqib turinglar, biza kiyinamiz. A, qizlar, bo'ldinglarmi? E, kirolmasang, ocha kirolma. Ichimdan kiyib olganman trikoni qalay? Futbolkamni qara, mana. Ey, yoshlik daftarini olib yozib kelaman. Ey, Madina ko'rqan 7-savolga nima deb javob yozgan? Ha? Ustoz, bizga matematikadan javob olib bering, erkinlar uyga borib metallama olib kelamiz. Ko'p bor. Ha, bo'pti, borlaring, ehtiyot bo'llaring. Ah, sizlar uylaringizga doim narsalar ichasizlarmi? Ha, tabiiy ta'mi zo'rda buni. Zo'rda. 16 kilo ekan. 9 ga plyus qilib qo'ying. Abdullayev akami? Hayda. E, manga qara. Obu kraska qutini ichiga tosh bor-ku. Qo'shdik, qo'shdik. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ey, ketdik, bombacha tashlaymiz. Ey, tapichka bilan cho'milgan tagiga shisha bor ekan mana. Ha. Qarang, o'zi ichidan o'taman, qara. Voy, voy, voy. Qara, qara. Qaranglar, salto o'taman o'zi. Men ham salto oshaman. Bombachani ko'rdik hozir, jim etdi. Qochinglar, qochinglar. Tosh tortaman, kim birinchi olib chiqish, hayda. Ket. Men top chiqaman. Ey, men uydan shampun olib keldim. Ey, manga qolmadimi? Mana buni kiyib olaman. E, nimaga tushmayapsizlar? Hozir eshak oqib ketsin. Eshak. E, ketdik, undan ko'ra qumga o'tamiz. Давай. Qizlar ham cho'milib. Ketdik. Lapi. Bizlarni poylashdan boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Bos, yo'qot. E, poyla bo'ldik. Ey, menga ham narsa ber. Ma. Qolmabdi-ku. Uyimizga bir blok bo'lib borsang, bitta senga beraman. Rahmat, jo'rajon. Bu zo'r tabiiy-da. Kallar hammangni onang qo'liga cho'p bilan qidirib yuribdi. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Men sizlarga nima degandim? Kaltakxo'rlar! O'zi bitta-bitta chiqib tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Yer cho'milmay, it bola kirgan. Ey, bo'llaring, tez-tez yerlar chopiq qil. Ha, qilolmiz-ku. Ey, Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l, tez-tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sota olamiz. Ket. Давай, давай, shunday qilamiz. Ona, ishlar qilib o'ylik, hamma yo'g'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bolam. Yo, siz avora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta-bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha, bugun Tangemni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir mana, nima bo'lib tugadi? Qo'lim chakki bo'ldi. Ha deb aytavermagin, bari bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Cho'milishga ruxsat olib bersang, senga nasihat beramiz. Yanga Shahboz erkaklar bilan cho'milishga borib keldi. Yo'q dedilarmi? Hammang uxlab et bo'ldi. Man yotishim kelmayapti. Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Suv tagi kim ko'p o'tirsa o'ynaymizmi? Ona men buni aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq! Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ona, qo'lim kesib. Ko'zingga qaramaysanmi kuchuk? Ukang qani? Kel, qo'liga siy. Ha, как раз-da, ha. Ona, men barmog'im kesib oldim. Voy bacham, yo'qdat bo'lmaysanmi? Bor doktor chaqir tez. Man qo'lim kesilgan. Voy! Uxlama, мороженое beraman, ha? Nonchaligidan olib beramiz. Ona, oyog'im qayirib oldi. Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Ko'rmisan? Oq qizma mishig'ingni bor, tovuq katakka kirib tuxumni olib chiq, sarig'ini qo'yamiz. Ona, men qo'lim qayirib oldim. Nima bo'ldi, polvonim yo'qdat bo'lmaysanmi? Qani, qani ko'ray hozir rentgenga boramiz, bolam. Ona, tuxum sarig'idan bog'laylik. Tuxum sarig'ini boshingga bog'lagin, tushundingmi? Rentgenga boramiz dedim. Rentgenga ketamiz. Men ketdim, koptogim olib kelaman. Ha, ehtiyot bo'l bacham. Mana raketkam olib keling. Ey, mollaga suv berib kel. Bachokni to'ldirib ol. Ikki etak bet o'rib qo'y. Zaldorini berib qo'yish kerak. Yerni ham o'g'dor. Hozir ukam ichib yurmansizlar-ku. Ha? Ko'ylagingga nima qildi? Futbol o'ynab yiqilib yirtdim, urishmaysanmi mani? Yangi ko'ylak olib beraman bachamma. Aylanib ketay, polvonim, nashsat senga. Ho, nashsat, men yaxshi ko'raman buni. Nima degandim sen palazga? Ha? Nima degandim? Tinchlikmi? Buningizni bir hafta oldin kiyimini yuvib bergandim. Qarang, kir qilib tashlagan. Jang! Yoshlik sani o'ylamagan kim. Hozir mehmondorchilikka boramiz. Ko'rmaganda dasturxonga yopishib ketmalaring, sumsiklar. Bo'ldi, ona, har kun yig'manda tutamiz o'zimizni. Hozir magazinga kiramiz. Chupa chips olib ber, kukuruz olib ber, marojna olib ber demaysanlar, tushunlaringmi? Hop, hop. Oldimga tush. Ey, chekkadan yur, chekkadan bir-biringni qo'lingdan ushlab yur. Ona, men katta bo'lib qo'ldan ushlab yurmayman. Ha? Qo'limdan qattiq ushlanglar, chekkadan yur. Oyog'ingni sudramay yur, har ikki kuni tapchika olib bera olmayman senga. Yaxshi yuribman-ku. Do'ng'illama, do'ng'illama. Qiliq qilma, qiliq qilma, ushib ketadi hozir shu. Tushmaydi, ona. Onajon. Onajon. Onajon, onajon, kechiring, onajon. Homilamayapti-ku. Hozir men bobo yirtaman shuni. Daraxtdan tush, maymunlar pista yeysanlar, sendan boshqa hech kim yemaydi shuni. Ona uxlagan deganning-ku. Qayerdan biladi turibdilar-da? Qani ichadi buni? Ana shunda ko'tarib ichgan hech narsa qilmaydi, zo'r foydali. Men har kun ichaman shuni. Ha, sen ichayotgan ekansan-da har kuni, ha? Aka, men ham o'ynay. Jim o'tir, o'ynamaysan sen. Sen kir o'yna o'zing. Hozir kim o'ynadi koptok? Men o'ynadim. Bu yoqqa go'shtingni yeyman. Men Qalajayt kim buzdi? Biza bilmaymiz. Nimaga bilmaysan? To'g'risini ayt, bilasan-a, keyin nima bo'lishini.